salom salo dasht ariyasison mey v merobdilashili mediapress bo'lib o'tdi bu qiziqarli chiqdi bitta dahshat lak bosingyangi bo'langlar kanalimizga obuna bo'linglar har bitta dahshatlakdan yangi video chiamiz hamanga rahmat man bo'lsa boshladim video brexs hamkorligida tayyorlandi siz bu yerda top matchlar top plar va matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin kommentariyda yozilgan ssilka orqali o'ting yoki xohlagan joyingizga yangi registratsiya qilib bizni promokod daxshat imey deb yozsangiz sizga eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin o'n million so'm beriladi sho kelganda san shou qilib katta eventlar qilaman deganding bu sferadagi event aynan san xohlagan narsami lanati ha bu aynan shu mani yoshim o'n sakkiz o'n to'qqiz bo'lganda eslayman ya'ni kimdir karda jang qilganda mani debyutimni o bo'lgandi ha bu oddiyroq karta edi ammo bunday event haqida ha gapirgandim albattaki o'shanda hech qanday sfera yo'q edi ammo shunday eventda jang qilmoqchi edim merabdek raqib bilarn manimcha hammasi oson nima qilishni oldindan bilsamg kerak tegdaunlar qiladi kurashadi buni tushunib tayyorlanish oson edimi yoki aksincha qiyinroq bo'ldimi tayyorgarlik juda ham yaxshi o'tdi sparing bu sparring man bu narsadan lazzat olaman bu yaxshi tayyorgarlik lager edi uni uslubiga kelsak yoki unikia o'xshaydi yoki men undan nokaut qilaman <imans> bir ikki kundan keyin bu narsani bilib olamiz merab haqida odam sifati nima deb o'ylaysan danovayt yaqinda uni eng ahmoq odam deb atadi bunga qarab san nima deb o'ylaysan u brendini reklama qilmoqchimi yoki xatolar qilmoqdami <imans> ham bunisi ham boshqasi asosan ahmoqliklar qiladi ya'ni u muzga sakragan ya'ni muz shunchalik qalinligini bilmasdan yana boshi bilan bu yerda nima haqida gapirsa bo'ladi men afsusga qaytsak ikki mingo'n sakkizinchi yildan beri u bilan jangni inkor qilishingni aytdi Sen bo'lsa uni yuzi katta va unga tushon son deding ijtimoiy tarmoqlarda ko'p ishkallar qilasiz endikta orangizda shaxsiy narsa bormi yoki bu faqatgina jang reklamasimi man o'ylaymanki ham ham boshqasi buni hammasi ozgina shaxsiy bo'ldi ya'ni men uni do'sti aljon nokaut qilganimda ammo men keyin o'ylab qoldim ular rostdan ham do'stmi yoki yo'qmi chunki man aljo nokaut qilganimda u revansh qilaman dedi man bilan keyin bo'lsa meni olib chiqdi va men bilan jang qilishni aytdi va agar ufc ga, ya'ni ufcunga bu imkoniyatni bersalar men ularda nima bo'lganini bilmayman oalarida shunga ha shunday. sen murabbiying sparring sandpaingpartr topish oson emas ekan sparring delasippatr topish oson bo'ldimi yo'q unchalik qiyin emas bilasizmi bu narsa hamma haqida aytsa bo'ladi har jangda o'zining unikal uslubi ammo biz kichik bo'yli jangchilarni topdik ya'ni unga o'xshagan ular mantakdoun qilishga harakat qilardi va bu narsadan man xursandman genis siudo aytdiki san beldan travma olgan ekansan trenirovka paytia bu haqda aytib ber bu rostmi o sihudo juda ham ko'p gapiradi Men faqatgina bu narsalarga kulaman. u kichkina bola va har bir narsaga katta e'tibor beradi man belimdan hech qanday travma olmadim bilmadim u qayerdan bu gapni topdi ammo baribir ham ha bu bunday emas ikkinchi raundda san nokautga ketsang kardio ahamiyati yo'q deb aytding merabga bu sani rasmiy fikringmi fikringmibu birinchi yoki ikkinchi raund bo'lishi mumkin to'rtinchi beshinchi ham bo'lishi mumkin man bilmadim ammo manki deb o'ylamoqdaman ba'zi bolalar sn agar mirabdan o'tsang sanga raqib bo'lmoqchilar o'zing nima deb o'ylaysan undan o'tsang umar yoki figerada bo'ladimi man buni klip qilib qilmoqchiman chunki ular itervyuni ko'rmasalar kerak umar mirabdan ko'proq bu narsaga arziydi deb o'ylayman aslini olganda man bilmayman merab qanday reaksiya bildirganini ko'rdim ya'ni umar haqida so'rashganda ya'ni u kim arzimaydi da bu narsaga shunga o'xshagn gaplarni aytdi shunga ozginha siqilsin bu gaplardan keyin n yani buni ko'rsak kim keyingisi bo'ladigan mm, keladigan bo'lsak umaru figeredotpuham bor xullas manda variantlar ko'p bu haqda bu jangim o'tgandan keyin gaplashishim kerak agar bu umar bo'lsa konor va habib voqeasi bo'ladimi albatta rus irland konorni yana jahlini chiqarish uchun bu jang bo'lishi kerak manimcha tabuyani ismini aytding uni Holloway bilan jangi bo'ladi kim g'olib bo'ladi <laughs> to'g'risini aytsam maksuni yo'q qila oladi deb o'ylayman zo'r jangchitop uchga kiradi deb o'ylayman va men yeah. bu jangni ko'rmoqchiman va bu jang sabslik bilan kutaman. Ha, maksuni yo'q qilish mumkin bu yakshanbadan keyin agar g'olib bo'lsang konorni yulduzlik borasida ortda qoldirasanmi amo o'ylaymanki bu narsaga juda ham yaqinman ya'ni manimcha bu narsaga bitta katta jang qoldi hamma chenlerni mag'lub qiladi demoqdalar agar u mag'lub bo'lsa unda oltita ketma ket mag'lubiyat bo'ladimi qancha ha undan keyin manimcha man birinchi o'ringa ko'tarilaman bilmadim balki odamlar undan keyin uni ko'rarlar san kurashchisan san uni yerga yig'itasan va bu sani jangga taktikang bo'ladimi u bilan nima qilmoqchisan ha san haqsan hozir hammasi shunday mani kurashim kardio bu hammasi yaxshi kerak ammo manga farqi yo'q man nimaga qodirligimni bilasiz bundan tashqari unda ham yaxshi qattiq zarba bor va u raqiblariga tushsa uni ularni qiynalishga majbur qiladi ha kurashda man zo'r jang qilishim mumkin ammo u ham yaxshi zarba bilan tushishi mumkin to'g'risini aytsam fcga hech qaysi jangimga oson jangdek umuman qaramayman bu yerda eng zo'r jangchilar yig'ilgan biz necha marta bu narsani ko'rganmiz ya'ni o'zimni ikkinchi jangimda reki simo bilan yutar edim uni yo'q qilardim keyin yiqitdim keyin u mani bo'g'ich qilmoqchi bo'ldi va shunday bo'lgandi raund tugashigacham kutgandim xullas barcha narsi bo'ldi aynan shunga man bunday narsalarga fokusimni va e'tiborimni bermoqchi emasman xullas biz necha marta bir bal yutayotganini keyin bo'lsa ikkinchisi yutganini ko'rganmiz shu sababdan hech narsa demayman man besh raundlik jang qilmoqchiman ufc tomonidan sanga ijtimoiy tarmoqlaringda ehtiyot bo'lishingni aytishdimi yo'q yfc manga hech qachon nima qilishim qanday narsalar yozishim kerakligi haqida gapirishmagan ular bu narsani qilmaganlar va shunga man ularni hurmat qilaman va bunga minnatdorman manga faqatgina bilasizmi mani oldimda bunday maslahat beradigan odam yo'q mani do'stim bor ya'ni manga syomkamga yordam beradi har xil telefonimni ushlab turadi a shunga o'xshagan gaplar ammo nimani qo'yish va nima haqida yozish bu faqatgina bunga man javobgarman mani ishim va shunday mavzular bo'lsa faqatgina man aybdorman man bilmadim oxirgi postimga dani reaksiyasini ko'rganimda man la'nati nima qildim dedim ammo nima bo'lsa ham mana shunday

to'g'risini aytsam o'ylaymanki keyingisi figeredo kamarga loyiq figeredo sobiq uffc chempionini mag'lub qildi yana presendentni yo'q qildi va rofonni uni o'zi ham sobiq chempion umar bo'lsa umuman bunga loyiq emas umar top o'n beshdan bitta bolani urdi ya'ni korengn va u yana janglar qilishi kerak san top o'n beshdan bitta bolani mag'lub qilib san kamarga jang olmaysan hattoki u nomer ikki bo'lsa ham naha tarjima qilini bitta dahshat lak bosing yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'lin prosmоtr uchun hammaga rahmat